Assalomu alaykum. Islom va musulmonlar eshitirishning bugungi sonida turkiyalik taniqli siyosiy sharhlovchi va yosh islomshunos Mustafa Oqyo'l chop etgan bir kitob mazmuni bilan tanishtirmoqchimiz. Uning Ekstremsiz Islom musulmonlar ozodlik yo'lida nomli kitobi yaqinda chop etildi va ushbu kitobda Mustafa Oqyo'lning fikricha bugungi musulmonlar tutumi asl islomdan, ya'ni muqaddas Qur'onda bitilgan qoidalar, talablardan juda ham yiroqlab ketgan hamda bugungi kunga kelib ilmdan uzilgan bir johiliyat tomon bormoqda. Mustafa Oqyo'l fikricha musulmon dunyosi hozirdan o'z qarashlari va o'z harakatlarini asl islom talablariga muvofiq holda isloh qilishi zarur. Shuni ta'kidlar ekan turkiyalik islomshunos o'z kitobida buni qanday amalga oshirish mumkinligi haqidagi tavsiyalarni keltirgan. Biz Mustafa Oqyo'lga mikrofon tutdik va uning kitobida tilga olingan mavzu borasida u bilan suhbatlashdik. Avvalgi Mustafa Oqyo'l haqida ikki og'iz so'z. 1972-yilda Anqarada tug'ilgan Oqyo'l Turkiyadagi Britaniya oliy maktabida, keyin esa Bosfor universitetida o'qib, xalqaro munosabatlar bo'yicha magistrlik darajasini olgan. Mustafa Oqyo'l Turkiya hamda bugungi dunyo uchun muhim bo'lgan islom va musulmonlar mavzuiga ixtisoslashib, shu yo'nalishda bir necha yillardan buyon ilmiy tadqiqotlar olib bormoqda. Uning ilmiy izlanishlari musulmon davlatlari, shuningdek Yevropa davlatlarida ham katta qiziqishlarga sabab bo'lmoqda va xususan AQSh va Buyuk Britaniyadagi tadqiqot institutlarida muhokama qilingan. Mustafa Oqyo'l Turkiya hamda ayrim g'arb davlatlarida islom va bugungi zamonaviy dunyo o'rtasidagi aloqalarga qaratilgan ilmiy izlanishlar bo'yicha ma'ruzalar o'qib kelmoqda. Uning shu yil 11-iyul kuni dunyo yuzini ko'rgan Ekstremsiz Islom nomli kitobi nafaqat musulmon dunyosi, balki islomning qanday din ekani va nega shu kunlarda aynan musulmonlar bilan ixtiloflar yuzaga chiqayotgani sabablarini o'rganishga qiziqqan g'arblik tadqiqotchilar o'rtasida ham o'qilmoqda. Biz Mustafa Oqyo'lning islom diniga kirish erkin, ammo chiqish erkin emas, inson huquqlari bo'yicha umumjahon deklaratsiyasi bilan muqaddas Qur'on o'rtasida ziddiyat yo'q, islom e'tiqoddan qaytish va shakkoklikka nisbatan eng bag'ri keng din kabi xulosalar ortidan uni suhbatga tortdik va mana shu xulosalarni izohlab berishni so'radik. Islom is a religion that at its core is fundamentally compatible with the idea of liberty, but some particular interpretation. Islom aslida fundamental jihatdan ozodlik g'oyasiga uyg'un bo'lgan din deb hisoblayman. Lekin islom qoidalarining ayrim jihatlarga oid tafsirlar natijasida juda avtoritar taqiq choralari paydo bo'lgan. Bulardan biri o'rta asrlardan beri e'tiqodni almashtirish uchun qo'llanib kelayotgan taqiqdir. Islomdagi keng tarqalgan fiqh qoidalari bo'yicha dinni almashtirish mumkin emas. Klassik sunniy ta'limotlarda buning uchun o'lim jazosi belgilangan. Aslida bunday jazo choralari Qur'onda kelmagan der ekan Mustafa Oqyo'l. Shunga qaramay bugungi kunda aksar musulmon davlatlarda bunday jazo chorasining qo'llanilayotgani, fiqhiy ta'limotlarda bunga asos o'laroq keltirilgan hadislarning sahihligi esa katta munozara ekanini aytadi. There are some hadith which says kill the one who leaves in religion. But hadith are very problematic. Kimdir dinidan qaytsa uni o'ldiring mazmunidagi hadislar bor, lekin menimcha hadis islomdagi muammoli manbalardan biridir. Chunki garchi muhaddislar hadisning sahihligiga da'vo qilsalarda, ayrim holatlarga oid hadislarning haqiqatda sahih ekanini aniqlash muammoligicha qolmoqda. Agar hadis va Qur'on o'rtasida ziddiyat paydo bo'lsa, bir musulmon sifatida men Qur'onni tanlayman va unga bo'ysunaman, deydi Mustafa Oqyo'l. Because there are many Quranic verses which says things like there is no compulsion in religion. Or if anybody wants to leave. Xususan dindan qaytish masalasiga kelsak, Qur'onda islom dinida zo'rlik yo'qligi, iymonning esa Allohdan ekani, kimdir iymonga kelsa yoki iymondan qaytsa, buning ham Allohdan ekani va bu o'tkinchi dunyoda insonlarning bir iymonga kelib, keyin iymondan qaytishi, keyin esa yana iymonga kelib, so'ngida iymonsiz bo'lib qolishi mumkinligi haqida aytilgan, deydi Mustafa Oqyo'l. U o'z kitobida shuningdek Yaqin Sharq va Arab o'lkalaridagi ayrim islomiy davlatlarda hanuz o'rta asrlardagi ulamolar hukmi bilan joriy etilgan shakkoklik uchun qo'llanilayotgan jazo choralari ham Qur'onga asoslanmagan deb hisoblashini aytadi. There are other ones. For example, a verse from the Quran says, "If God had willed, all the people on earth would have believed." So can you force men to become believers? Qur'onning Yunus surasida agar Parvardigoringiz xohlasa edi, butun yer yuzidagi barcha kishilar iymon keltirgan bo'lar edi. Axir siz odamlarni mu'min bo'lishga majbur qilasizmi? Mazmunidagi oyat bor. Bunaqa mazmundagi oyatlar juda ko'p. Shunday oyatlar turganda qanday qilib ulamolar hadisni oyatdan ustun qo'yishi mumkin? Men bunga mutlaqo qarshiman va afsuski, ayrim islomiy davlatlarda hanuz shu nuqtai nazardan siyosat yurgizilmoqda va bu islom hamda musulmonlar manfaatiga mutlaqo ziddir, deydi Mustafa Oqyo'l. The thing is, in the Middle Ages, this ban on apostasy became a useful tool for the political authorities
Gap shundaki, o'rta asrlarda dindan qaytganlik uchun taqiq siyosiy hukumatlar manfaati uchun foydali bo'lgan. Ular bu vositadan o'z muxoliflarini o'ldirish yoki qoralash uchun foydalangan. Shuning uchun ham bu mazmundagi hadislar bo'lishini aniqrog'i bunday hadislarning ulamolar tomonidan Qur'ondan ustun qo'yilishini ular ma'qul ko'rgan. Hozir ayrim yaqin sharq davlatlari yoki boshqa repressiv musulmon davlatlarga qarasangiz, ular hanuz shu taqiqni o'sha o'rta asrlardan qolgan mantiq bilan qo'llamoqdalar. Der ekan Mustafa Oqyo'l, afsuski zamonaviy nomusulmon dunyo ko'z o'ngida asl islom shunday degan noto'g'ri xulosa qolmoqda deb achinadi. Mustafa Oqyo'l Afg'oniston, Pokiston, Eron kabi davlatlarda dindan qaytish yoki shakkoklik uchun kishilarning toshbo'ron qilinishi, osilishi va bu jazo choralari shar'iy mahkamalar hukmi bilan amalga oshirilishini misol qilib keltirar ekan, buning asl islom va asl musulmonlarga mutlaqo daxli yo'qligini aytadi. Mustafa Oqyo'l fikricha islom dunyosining bugungi jiddiy muammolaridan biri aksar musulmon davlatlar tomonidan umumjahon inson huquqlari deklaratsiyasining hanuz qabul qilinmay kelinayotganidir. Well, from the beginning of the Human Rights Declaration, Universal Human Rights Declaration of the United Nations, some Muslim societies did not accept. Some Muslim countries did not accept. They said they're... Eng avvaldanoq ayrim musulmon davlatlar bu deklaratsiyani qabul qilmay kelmoqda va ular buning o'rniga ularning nazarda islomiy bo'lgan versiyani taklif qilmoqda. Ammo bu versiyada e'tiqod erkinligi cheklangan va bu cheklov yana o'sha muqaddas Qur'onga ziddir. Agar faqat Qur'onga asoslanilsa, mutlaqo oydinki, bu muqaddas kitob inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasiga juda mosdir deb hisoblaydi Mustafa Oqyo'l. For example, on the issue of blasphemy, the Quran doesn't say Muslims to attack people who make fun of Islam. It just says do not speak with them. There's a particular verse which says if Misol uchun shakkoklikni olaylik. Qur'onda musulmonlarga shakkoklik uchun odamlarga hujum qiling deyilmagan, unda shunchaki bunday odamlar bilan suhbatlashmang deyilgan. Aniq aytiladigan bo'lsa, agar Allohning so'zlari mazah qilinsa, bunday kimsalar bilan birga o'tirmang, suhbatlashmang mazmunidagi oyatlar bor, deya keltiradi turkiyalik islomshunos. Shakkoklik uchun jazo chorasining bugungi dunyo ahli jo'ravoz quvvatlagan inson huquqlari deklaratsiyasiga eng ko'p mos keluvchi chorasi aynan islomdadir, deb yozadi turkiyalik olim. Ya'ni uning so'zlariga ko'ra Qur'onning oyatlari shakkoklik va dindan qaytish uchun jazoni tayin qilgan. Banda uchun belgilangani zamonaviy dunyodagi inson huquqlari talablariga mos keluvchi boykotdir. Ammo keskin jazo yer yuzidagi bandalar tomonidan beriladigan jazo emas, balki oxiratda Alloh va'da qilgan jazodir, deydi Mustafa Oqyo'l. Turkiyalik islomshunosga ko'ra aslida dindan qaytganlik yoki shakkoklik uchun jazo islomdan boshqa dinlarda keskinroqdir. In medieval Christianity, blasphemy or apostasy was not allowed. There was forced conversions, in medieval Europe. Well, if you look at the Torah, you would see blasphemy is being punished by death penalty. Misol uchun o'rta asrlardagi nasroniylikda dindan qaytishga ruxsat berilmagan yoki Tavrotni oling, shakkoklik uchun o'lim jazosi tayinlangan. Yudaizm yoki nasroniylikda bunday jazo choralarini ko'rishingiz mumkin. Hozir bu ikki din vakillari muqaddas kitobga bugungi kun nuqtai nazardan qaramoqdalar va bugungi kun uchun qaysidir choralarni qo'llamaslik kerakligi, qaysidir jihatlarda esa o'z harakatlarini isloq qilish mumkinligini anglaganlar, deydi turkiyalik islomshunos. Lekin islomda bunday muammoning o'zi yo'q. Ya'ni shakkoklik yoki dindan qaytish uchun qo'llaniladigan keskin choralar manbasi bu ko'proq Qur'on nozil bo'lgani va payg'ambar alayhissalom vafot etgandan keyingi davrda bitilgan ayrim tafsirlarda yoki hadislarda tilga oling. Shu nuqtai nazardan musulmonlarga o'z harakatlarini isloh qilish boshqa diniy jamoa vakillariga nisbatan ancha yengildir, deydi Mustafa Oqyo'l. So probably it is easier perhaps from a Quranic point of view to reform those oppressive elements. Oxir oqibatda dunyodagi eng ko'p sonli ummat o'laroq musulmonlarni bu dunyodagi asosiy maqsad vazifasi nimalardan iborat bo'lishi kerakligi haqida mulohaza yuritar ekan Mustafa Oqyo'l, ayrim dindoshlarimiz musulmon ummati yer yuzining sohibi bo'la olmasligi haqidagi haqiqatni anglab yetishi kerak deb hisoblaydi. It clearly says in several verses which I quoted in my book that there will be different religions on earth forever and that's what God has willed. It says if God had willed he would make you a single. Qur'onda bu masala aniq aytilgan va bu haqdagi oyatlardan o'z kitobimda iqtiboslar keltirganman. Ya'ni yer yuzida turli dinlar bo'lishi va bu Allohning irodasi ekani aytilgan. Parvardiyoringiz xohlaganida edi, hammangizni bitta jamoat qilib qo'ygan bo'lar edi mazmunidagi oyatlar bor. Alloh ammo ko'p bandalarning iymoni bo'lmasligini ham aytib qo'ygan, deydi Oqyo'l. Mustafa Oqyo'l fikricha bu ma'noda ham islom boshqa dinlarga nisbatan xur fikrlidir. It says but he wanted to test you with the different things that he has given to you so you will compete with each other in doing good. Basically Quran is saying that if God had willed God would. Oyatlarda Parvardigoringiz sizni sizga bergan turli narsalar bilan sinovga tutmoqchi. Ya'ni yaxshi ishlarni qilishda ilgari bo'lishga undalganmiz.
Ya'ni Qur'onning o'zida pluralizm, xur fikrlikka undalganmiz. Buning uchun bandalarning harakati esa faqat Alloh tomonidan sarhisob qilinishi aytilgan deydi Mustafa Oqil. Many people think that when you speak about a reform or reinterpretation, it's about changing something in your religion. Now, if you put reform that way, no, certainly not. Ko'plab odamlar islohot haqida gapirishingiz bilan sizni dinni o'zgartirish ko'rinishida ayblay boshlaydi. Ammo bunday emas. Biz aslimizga, ya'ni asl Qur'onga qaytishimiz kerak va bugungi kunda barcha islohot tarafdorlari aytayotgan taklif mana shudir deya xulosa qiladi turkiyalik yosh islomshunos Mustafa Oqyo'l. Ozodlikda islom va musulmonlar eshitirishini tingladingiz va biz bugungi eshitirishimizda turkiyalik yosh islomshunos Mustafa Oqyo'l bilan uning Ekstremsiz islom musulmonlar ozodlik yo'lidan nomli kitobi chop etilishi ortidan suhbatlashdik. Ushbu kitobda yana ko'plab fikr mulohazalar, shuningdek islom va dunyo dini tarixidan gap boradi. www.ozodlik.org veb-saytiga kirsangiz, bu boradagi to'liq tafsilotlar bilan tanishishingiz mumkin. Hozir esa eshitirishimizga yakun yasaymiz. Hayat omon bo'ling.